shu rasmga tushsa o'zi nima qilavermayman, chunki men man bilan rasmga tushadi meni. Nima bir ortiqcha joyim bor bulardan. Faqat ko'zga ko'rinib bir qo'shiq aytib odamlarni yuragiga kirib borgan bitta hofizcha bo'lsam, qishlarni hofizchasi bo'lsam, men nima bilan rasmga tushar ekan? Rasmga tushgan darajada bir rasmga tushgan darajadagi odam emasmiz-da o'zi. Kimman men? Oddiy odam. Oddiy bir qishloq odamman. Nima bilan rasmga tushadi meni? O'sha nimada ayollar kelib rasmga tushsa, o'shani ham ko'p gapirishadi-da. Qo'lini bunday orqaga qo'yib olsan, hali ham seni oldingga kelgani yo'q, qo'lingni shu qo'lingga mikrofon ushlab olaver, shu qo'lingni orqaga qilmasdan deydi. O'shani ham bitta gapirib o'tib ketay. Endi qaytaringni aytmay qo'yib, bir to'yga borganman. Men bitta opa turibdi, uni qizi ham bor. Keldi, rasmga tushyapti. Endi u vaqtda bitta gitarist bilan yo'q, bor ekan, bitta sozandam bor. Ko'pmas oman. Aytyapman, shular u vaqtda ham o'sha qo'limni nima qilardi? Nimadir bo'lganki, esimdan chiqib qolgan, qo'lim orqaga qilishim. Keldi qizini qo'li bu tomonga yaqinroq turib qoldi-da. Men berilib aytib turgan joyimda tip-tip qoldi. Haligi ayolni eri kelib xotinni ham qizini ham suvga olib chiqib ketdi-da ko'chaga. U oilasi endi nima bo'ldi ular oilasi, men bilmaymanda. Men sabab buzilib ketsa yaxshi bo'lsa ularni. Bitta katta oila. Suvga olib chiqib ketdi. Urganmi, boshqaganmi, meni xudo biladi endi o'sha vaqtda. O'shandan ko'zim ochilganda men bu tushsa achchig'i keladi-yu.